Cinsiy aloqa, seks erkak uchun eng muhim va eng kerakli narsa. Ayollar uchun bu sal oxirgi darajada tursa ham, erkaklar uchun bu oxirgi darajada tura olmaydi. Erkak kishi bu narsa haqida gapirsa yoki talab qilsa, mana harbiy xizmatchilar ahvoli. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yinni tomosha qilib pul ishlaydi. Kompaniyaga yozishingiz kommentariyada. Yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. Eshitmadingmi? Ha? Semiz bo'lsa marza dedi, to'g'rimi? Trendga chiqdingmi? Semiz marza emasmi? Oyog'ini orasi qora bo'ladi. A bu bilet o'rmon po'rmondan bitta isqirtini olib kelgan bo'lsa. Hamma shunaqa bo'ladi. Abdurahmon nima degani bu? Qayerdan olib gapirdi buni? Adashib. Sen anaqa brend, anaqa brend semizlarni ko'rmagansan-da. Dur. Boshingni ko'tar. İkkalaga bitta o'zim. Ola. Takoy bo'lib ketsam-mi? Qo'shing birontasini. Yibli, bu kim edi bu? Kadir Ali? Yigandim. Erkak kishiga mehr berish kerak. Eplalmasa bor-ku, degan narsaga berish kerak. Vay iplos, sen odam bo'lmaysan, sen iplos. Vay yetim, mehr berish kerak degin. Maqa kelgin sen meni oldimga. Mehr turgu senga boshqa narsa ham beraman. Vay iplos. Qorami qoshingga kuya tushgir. Ay yetim yomon qaynayapsan ha sen shuchi yoz isigan sari O'zbekistonda sen ham yomon qaynayapsan ha. Qoram oz qoldi yaqinda boraman oldinga. Vay iplos. Mehr berish kerak. Kommentariyadagilarga qo'shilamanda. Ashlar qatori birinchi menga berishini so'rab qolaman sening. Iplos iplos. Oqqanızlar, men Özbekistan'da meni qoldagan, meni körgön adamlar. Boqoynida iki daraxt bir-biriga intizor. Sen bir daraxt, men bir daraxt. Yig'lab-yig'lab o'tik yor. Boqoynida iki daraxt bir-biriga intizor. Sen bir daraxt, men bir daraxt. O'ksib-o'ksib o'tik yor. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonovani nima atqarusimda o'qiganman men. Mana bu rus bolani o'zbekchaga o'rgatdik. Mana. Yaxshimisizlar? Короче, o'rtoqlar menga sapshini kelib, ismingiz kelyapti kommentariyalarda. Eringizga choy berganingizda eringiz sor yedirgana deyapti. Yedirgan? Yegan nima? Yeganman. Erkak bo'lgandan keyin yetiradi. Ayol bo'lgandan keyin jiyman. Bormi iching? Har bittang bormi ichingda men yemaganman deb birorta ayol bormi? Qo'lingni ko'ksingga bitib urib chiqqan. Qaysi biring yemagansan? Yegan ayol ayoldir, yemagan ayol erkakdir. Ayollikni his qilish uchun jeb turish kerak-da. Jeb turish kerak. Erkaklar, sizlar yedirishdan charchamasangiz, biz ayollar yeyishdan charchamaymiz. Tarbiyamiz bilan shug'lanib turish kerak-da endi. Bugun Odilxon zaldan chiqib ketgan paytda 7-ta 8-ta bola oldiga kelib, urib qoshlarini yirtib tashlashibdi. Ukalarim ozgina sho'xlik qildi.
Jabrdan Mustofa deymiz. Men hozir Odilxonga telefon qilsam, telefonlarini ko'tarmayapti. Bo'ldi, shu videoni Odilxonga jo'natib qo'yinglar. Odilxon, nima bo'lishidan qat'iy nazar, men seni doim oldingda bo'lganman, paddeshkida bo'lganman. Bundan keyin ham paddeshkida bo'la olaman. Ertagani xaromlarni topib, bittama-bitta hammasini butulkiga o'tkazib kelamiz. Siqilma jigarim, hammasi cho'kki bo'ladi. Men seni oldingdaman.